Alloh taolo Qur'oni Karimning 20 dan ziyod oyatida ota-ona hurmati, ularga yaxshilik qilish va roziliklarini topish muhim amallardan ekani bayon qilingan. Biz insonni ota-onasiga yaxshilik qilishga buyurdik. Demak, farzand ota-onasiga yaxshi muomalada bo'lishi, ularning xizmatida bo'lishi lozim bo'ladi. Janob Rasul Akram sallallohu alayhi va sallam o'z hadislarida ota-onaga yaxshilik qilish haqida shunday deganlar. Parvardigorning roziligi ota-onaning roziliklariga bog'liq. Uning g'azabi ham ota-onaning noroziligiga qarab bo'ladi, deyiladi. Bu cholning o'dirishini qarang. Uyalmaydimi? Ey, menga qara xotin. Qishiq uyni. Sen uchun otam bilan ham gaplashdim. Ko'ndilar. Yo, u ketdi. Ertaga obod tashab kelaman o'sha. Jonimga tegdi. Ajrashaman. Tinchlik bormi o'zi yo'qmi? Qachon odamga o'xshab yashayman? Bo'ldi qilsang-chi endi. Ketaman. Mana otam ko'rdingizmi? Qanaqa ahvolda qo'yapsiz meni? Yana eshitgis kelmaydi. Top uyni sotmasa ekan, men ovozimni o'chirmayman. Ey, qizim mehmonchisi bo'lasiz deb o'ylagandim, kuyov. Bu qanaqasi? Tinchlik bormi o'zi yoki yo'qmi? Yana kelishmayapsizlarmi? Bu odamga o'zi nima kerak? Qizimni qo'li kosov, sochi supurgi bo'lib doim xizmatingizni qilsa, yana nima yetishmaydi? Olib ketaman men qizimni. Ketmaydi hech qayerga. Qoladi shu yerda. Nimaga qolar ekan? Nimaga otangizga so'zingizni o'tkaza olmaysiz? Qoladi. Nega janjal bo'laveradi faqat? Qoladi shu yerda. Olib ketaman qizimni. Biqinmasdan chiqing. Qoching, jonimga tegdingiz. Nimalar deyapsan? Shu to'kilib turgan uy bolalardan afzal ko'rinyapti shekilli. Qolmayman. Allaqachon dang'illama uylarda yashayapti. Hammasini mana shu choyga kelib turibman. Katta bo'lib bularni tinchitish o'rniga bu nima qilganiz? Uyat andisha bormi sizda? Uyat andisha haqida siz gapiryapsizmi? Butun mahallani boshingizga ko'tarayotgan siz-ku. Ana bo'lmasam. Menga qarang. Sal o'zingizni bosib oling. Qizim, mana shu hovli joylar sizga qoladi. Bitta shartim bor. Bu gaplarni nabiram bilmasin. Bo'lmasa, bir kun sizni ham o'z uyingizdan haydab chiqaradi. Eshitdingmi? Ey, bari bir sotirmaydi. Ey, qaynotamish. Rahmat o'g'lim. Rahmat. Hozir ko'ndiraman. Dada. Dada, to'xtang. Yur, yuring. Siqilma, ichkariga kiringlar. Qo'lidan nima ham keladi? Uyni go'riga orqalab ketarmidi? Qariganingizni shu uy boshingizga urasizmi, dada? Dada. Dada. Xavotir olma bolam, hammasi yaxshi. Men yaxshiman. Sotsa sota qolsin shu uyni. O'tiringlar. Sud davogar Abdullayeva Nargiza Asadovnaning, javobgar Abdullayev Sulaymon ota. Otaning uy joydan foydalanish huquqini yo'qotish haqidagi da'vosini ko'rib chiqadi. Qul men arizani majbur bo'ldim yozishga. Uyimizda tinchlik yo'q. Kuniga janjal. Ro'zg'orimizda fayzi baraka qolmadi. Halovatimiz yo'qoldi. Ey jonimga tegdi, erim bilan ajrashaman. Kasaldan boshi chiqmaydi bu odamni. Pulimiz faqat doriga ketadi. Ey yo o'zim hal qilay, yo sizlar hal qilinglar. Jonimga tegdi hammasi. So'z. Abdullayev Jasur Sulaymon o'g'liga. Endi xotinim gapi to'g'ri. Haligi yoshlari o'tib, jizzaki bo'lib qolganlar. Kasaldan boshlari ham chiqmaydi. To'g'ri. Onam o'lganlardan keyin shunaqa bo'lib qolganlar. Qo'rqma bola. Shuning uchun xotinim bilan uyni sotib, chet elga ishlab kelishga xotinimni yubormoqchi edim. O'zing ayt. Ha? To'g'ri aytyapsiz, o'zlari ko'rmadilar. To'g'ri, siz meni otamsiz. Yo'q. Siz meni katta qildingiz, o'qitdingiz, uylantirdingiz. Lekin bu sizni otali vazifangiz edi. To'g'rimi, xotin? Endi sudya xonim bu kishini deb xotinimdan ajrashmayman-ku. Bolalarimni olib ketib qolsa xotinim, xolim nima kechadi? Oila muqaddas qo'rg'on-ku axir. Xotinimni gapiga qo'shilaman. U yolg'on gapirmaydi. Ana xotin. Mayli, uzr. Sudya xonim.
Ana, aytganingni qildim. Ha, qilasiz. Sulaymon ota, marhamat, gapirishingiz mumkin. Bu ne ko'rgilik? Shu meni o'g'limmi? Xotini chizgan chiziqdan chiqmaydigan dayus meni farzandimmi? Seni shu umidlarda katta qilganmidim? O'g'ay ona azor bermasin deb so'qqa bosh o'tdim. Birovdan kam bo'lmasin deb tunu kun mehnat qildim. Uy joy qilib berdim, oshnalardan oldin uylantirdim. Mashina olib berdim. Yangi uy qurishiga yordamlashdim. Endi kuchdan qolib, mehnatga yaroqsiz bo'lib qolganimda o'z uyimdan haydab chiqarmoqchimi bular? Xonim sudya, bular nima xohlasa men roziman. Shular baxtli bo'lsa bo'ldi. Meni hech kimga da'voyim yo'q. Men roziman. Ha, endi iloji qancha? Ko'nadi-da. Hammasi bizniki bo'ladi. Hal qiluv qarori. Davogar Abdullayev va Nargiza Sadovnaning va javobgar Abdullayev Sulaymon otaning uy joydan foydalanish huquqini yo'qotish haqidagi da'vosi qat'iy rad etilsin. Ushbu hal qiluv qarori 20 kun ichida norozi tomonlar Toshkent shahar sudiga shikoyat qilishga haqli. Oy, nimalar deyapti bu? Nimani hal qiladi o'zicha? Mana endi portalga yozaman sizlarni. Men siz bilanman, do'stajon. Qo'ying, xafa bo'lmang. Mana ko'rasizlar, endi ketar. O'zim kirib yotaman. Na, uchi yig'lasam bo'ladi. Men ketishim kerak. Bolangizga ham siz qarang, dadangizga ham siz qarang. Jonimga tegib ketdi hammasi. Shuning bolangizni. Qayoqqa ketasan? Bugun oq hal qiling. Bolam, menga qara. Bolam, keyin gaplashamiz. Hozir uxlang. O'rgildi. Hoy, meni yarim kechada olib qo'ymayman-ku. Tong otsin. İloj qancha? Bu ahvolda yashab bo'lmaydi. Bu janjallar o'g'limga yaxshilik olib kelmaydi. Shetda to'xtatib o'ring. Yuring, yuring. Tushing, dada, tezroq. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Qanaqa qayerda? Keling. O'ng tomondagi binoga qarab yurasizlar. Qani yuring. Shoshma o'g'lim. Yuring. Dada. Bilasanmi? Yana nima bo'lyapti? Quloq sol. Sen bu yoqqa kirmaysan. Gap ko'p aytma. Boraver o'g'lim. Sumkala og'ir dada. Kechqisi yo'q. Mayli. Bilib ol, bu yerdagilar farzandim borligini bilmasin. Bera qol bu yoqqa, o'zim boraman. Odamlar biladi ko'p baribir. Yuring. Ket. Bo'pti. Rahmat o'g'lim. Mayli, aytganlarni qiling. Boravering. Xavotir olmang, qarab turaman albatta. Otaxon, mana shu yo'lak bo'ylab yurasiz.
osmon uzoq. Yer qattiq deganlari shu bo'lsa kerak. Qariyalar uyda otang, qariyalar uyda otang. Balam qayta vergin uyga, o'zing bosh bo'lasan to'yga. Jazo qoldi biroz kiyga, qariyalar uyda otang. Kare kadar ahiretin küydürdün bugün, yığla yaptı samavat bugün. Ahiretin küydürdün bugün, barvat bular kurasan ertay, qariyalar uyda otay. Shamollab qolmang tag'in. Rahmat. Sog'lig'ingizni asrang. Rahmat. Yurak xuruji bilan hazillashib bo'lmaydi. Sizga shamollash mumkin emas. Rahmat. Tezda ko'nikib ketasiz. Bu yerda do'stlar orttirasiz. Mana eng quvnoq otamiz. Dilkash, yaxshi odam. Oybek ota, yaxshi aylanib keldingizmi? Hammasi yaxshi bo'ladi. Ha. Ishoning menga. Qani, yuringlar. Yuringlar. Yuringlar, ichkariga kiramiz. Xo'p. Bir pas gaplashib, choy ichib, yuring, yuring. Bizni kulbaga kirib, bir gaplashamiz, suhbatlashamiz. Keling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Marhamat, o'tiring. Nima gap aylanadi, tinchlikmi? Siz kelganingizga ancha yil bo'lgan. Men esa bu ishga yaqinda keldim. Bu yerda juda ham g'alati narsalar bo'lyapti. Ovozlar eshitiladi. Tushunmayapman. Ko'zimga qandaydir sharpalar ko'rinyapti. Umr bo'yi shetda bolalarimni poylab yashadim. Lekin arvohlar meni ham har kuni ko'zimga ko'rinadi. Nega deganingizda ular o'z makonini topmagan. Mayitlar yuvilmay ko'miladi. Millatiga qaramay birga ko'milib ketadi. Ustidan bir chelak suv ag'darib, bitta eski latta chiruv lattalarga o'rab borib, ko'mib kelishadi ustidan ikki ketmon turpoq tashlab. Mana endi siz keldingiz. Men ularni ruhi meni. Ularni ruhi meni juda qiynaydi. Qiynalib ketdim senim. Bitta qochib ketgan keladi. Qiynaydi meni. Farzandlarim kelib meni olib ketgan deydi. Endi men o'zimni sizga ishonaman. Agar senim bitta o'sha o'zini urf odatiga binoan ko'milsa, o'sha ruhli joyini topib ketadi. Umrizdan baraka toping. Keravering, tortinmang. Mana. Ha. Mana shu kamtarona, g'aribxona, bizni kulbay vayrona. Mana, marhamat. O'tiring, birodar. Ya, ani turib qoldingiz. Keling. Nega bu qush yolg'iz? Axir yolg'izlikda u o'lib qolishi mumkin. Unda
Niye ben ölme yapmam? Siz insansız. Bu ise kuş. Yine kafasda oturuptu. Kuşlar yalnızlıkka çidolmaydı. Her kendi kuş yurtu bilen yaşaş gerek. Becara gibi bir hamroh toping. Men yalnız bo'lsam chi? Meni kimdir o'ylaydimi? Siz bilen men ongli odamlarımız. Erkimiz ham, ixtiyorimiz ham o'z qo'limizda. Bu esa tutqunlikda yashayapti. Mayli. Uzr. Hamma hujjatlari joyida. Hozir. To'xtang, menga qarang. 5 daqiqada qaytaman. O'tirib turing. Menga qarang, opa. Qayoqqa ketyapsiz? Men sizni nima hadib shu yerda kutib o'tiraveramanmi? Kerak bo'lsa kutasiz. Nima? Onasi. Hoy, menga qarang. Meni olib ket. Hay opa. Olib ket meni. Ha. Olib ket onasi. Unday qilma. Opa, to'xtang dedim sizga. Olib ket. Musulmonchilikka to'g'ri kelmaydi bu. Yo'q, kiringi. To'xtang opa. To'xtang dedim sizga. Hoy. To'xtang deyapman. Quloq soling. Quloq solasizmi? Nima deysiz? Sizni nima deyishingizni juda ham yaxshi bilaman. Mana shuning uchun ham sizdan qochib yuribman. Gapingizni eshitgim ham kelmayapti. Bilsangiz, hujjatlarini qabul qilib oling. Sizni vazifangiz qabul qilib olish. Buni ordenlari bor, hamma narsasi bor. Davlat uchun jonini berib ishlagan. Qabul qilmaslikka haqqingiz yo'q. Ha, yoshligida jon jahdi bilan ishlab pul topganda sizga kerak edi, a? Endi kerak emas. Vijdonsiz ekansiz. Bu musulmonchilikka to'g'ri keladimi? A? Hey, menga nasihat o'qimang, xo'pmi? Men o'zim vazifamni juda yaxshi bilaman. Siz qabul qilishingiz kerak. Buni farzandlari yo'q. Meni farzandim Amerikada. Uni borib uylantirishim kerak, tushundingizmi? 3 yil men uchun ortiqcha. 3-4 kungina umri qolgan. Ozgina chidasangiz bo'ladi-ku. Davlat boqadi deb odam mehr muhabbatni ham, ozgina bir shirin so'zni ham ayab tashlab ketaverar ekan-da. Endi siz qaraysiz, xo'pmi? O'ch ol menga endi keragi yo'q. Uni qabul qilib olishingiz shart. Mana hujjatlar oling. Men yosh umrimi mana shu cholga bag'ishlagandim. Menga desa o'lib ketmaydimi? Sendiqi ayollarni qanday qilib yer ko'tarib turibdi? Essiz binomiz ekansan. Senday ayolni qanday qilib tilingizga erk beravermang. Boqasiz endi. Suf. Sendek ayollarga ayol nomini bulg'ab yuribsan. Sulaymon ota. Sulaymon ota, assalomu alaykum. Biror idishingiz bo'lsa bering, ovqatsiz bering. Sulaymon ota, necha kundan beri ovqatga chiqmayapsiz? Uydan ulbul olib kelgandim, qizim. Buni ham yeb turing-da, issiq taom. Ovqat juda ham mazali bo'libdi. Otajon, ovqatim man qildim. Men ham yordamlashdim. Maqtamalaring. Barakalla. Otajon, ovqatim man qildim. Ha. Dada bitta omin qiling, sizga gapim bor. Ha? Gaplar bor ekan. Omin qiling, gaplar bor ekan. Alloh omin. Tinchlik, salomatlik bo'lsin. Alloh akbar. Hammasi yaxshimi? Bo'pti. Qani onasi? Uyqusi kelib qoldi. Ha. Gaplaringiz bormi? Kiring, ajoyib gaplar bor ekan. Gaplar bor ekan, ketdik oyi. Qani yuringlar tepaga. Nima gaping bor edi? Dada, kechirasiz-u. Sizning otangiz bormi? Meni dadam bormi? Qayoqda ular? Axir hamma bolalarni buvisi, dadasi, otasi, onasi bo'lish kerak-ku dada. Nahotki sizni ota-onangiz bo'lmagan bo'lsa.
Axir osmondan tushmagan dursiz. O'zi sizning otangiz bormi? Bo'lganmi sizning otangiz? Nega ular haqida hech nima bilmayman dadajon. Gapirib bering dadajon haqida. Iltimos dadajon. Bo'ldi. Bobang borlar. Faqat uzodalar. Lekin nasib etsa albatta keladilar. Qachon keladilar? Keladilar. Lekin o'zlari kela olmasalar, unda kelamiz. Olib kelamiz. Rostini? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Biz televiziyadan kelgandik. Reportaj tayyorlayotgandik. Rahbarning xabari bormi? Xabarlari bor, aytgandim. Iltimos. Iltimos oching. Assalomu alaykum. Kechirasiz. Sizdan intervyu olsam bo'ladimi? Bu meni birinchi ishim. Iltimos, yo'q demang. Iltimos qilaman. Xo'p de. Xo'p, mayli. Kechirasiz. Nima gap? Assalomu alaykum. Intervyu olsak bo'ladimi? Yo'q, hech qanaqangi intervyu, mentervyu bo'lmaydi. Keting, keting. Agar bolalarim ko'rib qolsa xafa bo'lishadi mendan. Qo'ying, keting qizim. Iltimos, gapira qoling. Yo'q dedim. Voy, yuringlar. Tinchlik, qayerga? Tezroq yuringlar. Xo'p, hozir. Kelinglar, kelinglar. Assalomu alaykum. Uzr, amakajon, sizni ozgina bezovta qilsak maylimi? Men reportaj tayyorlayotgandim. Sizlar haqingizda biz juda kam bilganimiz uchun siz menga yordam berib yuborsangiz. Sizdek otaxonlarimiz mana shunaqa joylarga kelib qolmasliklari uchun biz yoshlar nima qilishimiz kerak? Ota sifatida qanday maslahat bergan bo'lardingiz? Farzandlarni tarbiyalaydigan avvalo ona. 85% ona tarbiyalaydi. Ana shuni men o'zimda mana sinovdan o'tkazdim. Sinovdan o'tkazdim-u, lekin kech bo'ldi. Chunki vaqtida mehr bera olmaganman. Sahar tong otmasdan chiqib ketib, tunda soat 1-2 larda qaytib kelib, hamma vaqt ketishimda ham bolalar uyquda, kelishimda ham bolalar uyquda. Yonida o'tirib yoki bir qo'lidan yetaklab bog'larga olib chiqish degan narsalar bo'lmaganda, bir marta hayotimda sirkka olib keldim Toshkentga. Kichkinaligimda esingizdami? Shamol olib qo'ygandim. Siz menga issiq choy bergansiz. Boshimni silagansiz. O'sha mehringiz hech qachon esimdan chiqmaydi. Siz menga mehr bergansiz. Keyin derazadan qarab turgandingiz. Meni olib ketisharmikan deb. Men esa Xudo keldi chaqlardim. Hammasi esingda ekan. Ey Xudo. Shu bolani hech kim olib ketib qolmasin deb. Agar olib ketib qolsa, hech kim yodimda qolmaydi deb. Shunaqa. Faqat mehribonim siz edingiz. Hamma o'zi bilan o'zi xabari. Meni ota-onamni, buvalarimni, hammani birdan yo'qotdi. Meni o'g'il qilib olasizmi? Menga ota bo'lasizmi? Men sizga yaxshi o'g'il bo'lib beraman. Meni olib keting. Qo'y, kel o'zimizga ota olamiz. Mehrga muhtoj, nuroniy, keksa, mehrga tashna,
farzand mehriga to'ymagan qaniydi birorta odam meni o'ziga ota qilib olib ketsa men ham otalik mehrimni berardim otalik muhabbatimni otalik vazifamni ado qilardim deydigan bir yoshi ulug' bir nuroniy keksa insonni o'zimizga ota qilib olib kelsak sen rozimisan? Rozaman. Rostdan rozimisan? Rozaman. Rahmat. Rahmat azizam. Rahmat senga. Yaşaylar. Mayli çıkın. Ha, nimaga keldim bu yerga avora bo'lib? O'zingiz bilarsiz. Bu yerga endi kelgandim. Ana so'ra o'zing. Shunda. Bo'pti. Mayli, yuring. Qayda bormaysizmi bunaqa joyda? Qaydan topib tub yer? Otabek. Otabek. Tur. Doda, doda. Qanaqa dodang, tur. Dodam qani? Nimaga bu yoqqa kelding? Maktabga nega bormading? Dodam qani? E qanaqa doda? Kiy oyog'ingga. Yana mana shu yerga kelsang, oyog'ingni sindiraman, tushundingmi? Dodamni olib ketaylik. Popkeyni ol, çek! Dodamla op gidelim! Karayın dodam karak durumlar, ketkiler ki artık o dodam dur! Nima kılasan o şey dodayını sonra, yur dedim senge! Ol popkeyni! Popkeyni ol dedim! Nima kıber adı o şey doday senge! Yur dedim! Karayın yıklayan durum seni! Dur dedim! Karalaşmayın! Bolanı hem şu yerge kirgizledim! Yur oldum getir! Olmam popkeyni! Yur! Keling. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qani marhamat. O'tiring. Qalay konsert yoqdimi? Ha. Nega tugamasdan chiqib ketdingiz? Keling, o'tiring. Rahmat. Keyin ham ko'raveraman, xudo xohlasa. Nabiram kelgan edi. O'g'lim kelib uni urishib-urishib olib ketdi. Shunga xafamadingiz? Nega farzandlarimizni sevamiz? Ardoqlaymiz, katta qilamiz. Ular esa katta bo'lgach bizni tushunmaydi. Nega? Gapingiz to'g'ri. Shundaymikan? Bilasizmi, ba'zan o'ylab qolaman. Ular bizni hech tushunisharmikan? Shunday kun ular bizni tushunmaydi. Afsuski o'zlari ham bir kun kelib bizdek qaraydilar. Farzandlar esa katta bo'ladi. O'shandagina bizni tushunishar. Afsuski unda juda ham kech bo'ladi. Balki bunda bizning ham aybimiz bordir. Noto'g'ri tarbiya bergandirmiz. Shundaymi? Bu ko'rgilikka ko'nmasdan iloj qancha? Kechirasiz, sizga dardimni aytib ezib yubordim. Hayriyat, hayriyat. Malikaxon shu yerda ekansiz. Kasbim tugmasini qada bering, iltimos. Shoshmang biroz. Bir pas turib tikilaman, keyin tikib beraman, iltimos. Hozir meni tushyapti. Uni hozir kesishim kerak. Iltimos. Siz bilan keyinroq gaplashamiz. Kutasiz? Men sizni kutaman. Albatta boraman. Albatta.
ko'rishamiz. Opa, opa. Mana men keldim. Tez bo'ling, kiying. Bo'ling, bo'ling, opajon, kech. Tez bo'ling, kiying, kiying, kiya qoling. Kech qolasiz maktabga. Bo'ling. Yuguring, yuguring. Yuguring, yuguring. Ey xonajon. Tirik bo'lganingizda unaqa bo'lmas edi. Ey xonajonim. Onam tirik bo'lganlarda bunaqa bo'lmasdi. Kering, mumkin mi? Kering, kering. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Xudo yaxshi. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Zerikmayapsizmi? Charchamadingizmi? Ko'p kitob o'qib o'zingizni o'rintirmang tag'in. Yo'q. Kitobdan charchash mumkin emas. Qani edi, hamma yoshlarimiz ham sizga o'xshab shunchalik kitobga, ilmga, bilimga berilganda edi. Yaxshi uxladingizmi? Ha, yaxshi, xudo. Muolajalaringizni oldingizmi? He. Mana shu joy borligini aytmaysizmi? Buni yaxshiligini aytmaysizmi? Biz qariyalarga yana nima kerak? Birozgina e'tibor, osuda hayot. Eng kerakli joy bo'lmasam ko'shada qolib ketardik. Unday demay, onajon. Shundoq davlatimiz bor. Mehribon rahbarlarimiz bor, ko'chada qolmaysizlar. Tadbirkorlarimiz bor. Sizlar bizga doimo keraksizlar. Dori-darmonlarni berib turibsizlarmi? Yordam berishyapti. Nimani xohlasalar, ko'ngillari nimani tutsa, yetkazib turinglar. Bolalaringiz kelib turibdimi? O'zim sizga yaxshilab qarayman. Rahmat, qizim. Bo'pti. Yaxshi o'tiring. Rahmat. Charchamang, kayfiyatingizni, ruhiyatingizni tetik qiling, xo'pmi? Hali yana kirib o'zim xabar olaman. Assalomu alaykum. Eshitaman, va alaykum assalom. Uzr, ayani muolajasini o'tkazdingizmi? Dorilarni berdingizmi? Xonalarni shamollatib bering, xo'pmi? Xo'p bo'ladi, xo'p. Xormanglar. Xo'sh, gapiring. Ozgina yordamingiz kerak edi menga. Qo'limdan kelsa jonim. Yoshlari ulug' bobom borlar. Bu yerga olib kelmoqchimisiz? Yo, meni noto'g'ri tushundingiz. Biz to'q oiladanmiz. Meni 80 ga kirgan bobom borlar. Ertalab hamma o'z yumushlari bilan ishga ketishadi. Shunga dodamning yonlariga hamroh bo'lish uchun bir ayol kerak. Shundaymi? Mayli. Anov xonadagi ayol bilan o'zingiz kirib tanishing. Ma'qul kelsa, men ham gaplashib ko'raman. Qaysi xonada? 3-chi eshik. Oybek aka, bu yerdan ayollarni olib ketib qolishlari ham mumkin. Qo'limdan kelgancha sizga yordam berishga harakat qilaman. Bobingizni shunchalik yaxshi ko'rasizmi? Albatta. Butlikka ne yetsin, kamlikdan ko'ra. Inson to'kis bo'lib yurgani yaxshi, lekin yaratgandan bir baxtni so'ra. Nimaindir yetmasdan turgani yaxshi. Shukrona dilingga oshno bo'lsin-u, armonim yo'q desang xato bo'ladi. Dunyoning eng ko'hna falsafasi bu. Orzu o'lsa, hayot ado bo'ladi. To'g'rimi? Ha. Yuri. Demak, siz hamisha orzu bilan yashar ekansiz-da. Men baribir orzular og'ushida yashayveraman. Ranoxon. Meni kechiring. Uzr. Sizga katta rahmat. Yaxshi dam oling. Ha. Shirin tushlar ko'ring. Ertagacha. Yaxshi dam oling. Voy. Hey, voy bek.
چرانه نمکل دین یرسان ایشیم بو حاضر یاقمن یاقمن هی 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 آچین آچین Oy bir eke, tinçli mi? Ne? Nihayetler siz ne? Akıllıgin gizne, türlü ve katar katar hısletlerin gizne bilgenim üçün bu tamamdan girip keleverdim. Yaş kelevereyim. Gireyim. Men. Xo'sh, qanday yangiliklar? Men. Aytavering. Xo'sh, mening ixtiroyim 3-chi bosqichga yetib keldi. Obbo. Butun chizmalarim bo'yicha hammasi taxt. Endi bir qismi qoldi. U yoqda yana 2-chi qismi. Hech qisi yo'q, faqat arzimagan narsalar qoldi. Men buni hammasini yana joy-joyiga qo'yib qo'ya olaman. Voy, o'zimmi bu jonim, o'zim aylanay sizdan. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Sog'inib ketdim bu jonim sizni, juda sog'indim. Oyoqlaringiz og'rimayaptimi bu jon? Og'riyapti. Og'riyaptimi? Va o'zim massaj qilib qo'yaman hozir. Bujon mana hozir ko'rmaganday bo'lib ketasiz xudo xolasa. O'zingiz yaxshimisiz? Sog'ligingiz qalay? O'zingizni ham massaj qilib qo'yingmi bujon. O'tirman bu yoqqa. O'zing qalaysan? Xudoga shukr, zo'r, xudoga. Men yaxshi, uydagilar hammalari yaxshi. Salom aytvorsiz sizga. Ey bilasiz-ku bujon, kecha kunduz uxlamasdan siz bo'ldi, bo'ldi. Pul deb kelgan bo'lsang kerak, a? Pul unaqa tushunmang. Men sizni yaxshi ko'rganimdan kelaman bu yerga. Bujon, nega unaqa deysiz? Azgina kerak bo'lib qoldi-da. Shu o'zingiz bilasiz. Endi nuqul ozgina kerak bo'lganda sen kelasan. Voy, bor. Voy jonim, mana agar otang yaxshi bo'lsa, men shu yerda o'tirarmidim? Sizdan boshqa kimdan pul so'rayman, bujon? Shuda. Mana shuda. Bujon, senga faqat pul uchun kelaman bu yerga. Yashang bujon. Katta rahmat. Yuragimdasiz o'zi, yuragimsiz. Sevaman sizni bujon, juda ham yaxshi ko'raman. Bor. Bir oy deganda sog'ib qolaman. Bor, valdiraman. Bor. Bor, meni miyam achdi. Sog' bo'ling bujonim. Oyni 30 da kelaman. Xayr, bo'pti, sog' bo'ling bujon. Toppa. Astag'firulloh. Men bir narsani eshitib qoldim. Siz haqingizda aytishlaricha sun'iy odam yaratayotgan ekansiz. Shu gap to'g'rimi? Men bir ilohiy kuch bilan sun'iy farzand yasayapman. Nahotki buning iloji bo'lsa, ishni boshlab yuborganmisiz? Boshladim. Hozir men sizga alohida ko'rsataman. Birov eshitmasin tag'in. Ixtironi o'g'rilari ko'p bo'ladi. Uning har bitta buraladigan murvatini o'z o'rniga boshdan oxirigacha qo'yib chiqishim kerak. Yana unga his tuyg'u murvatini o'rnataman. Shunda u ota-onasini sevuvchi, ardoqlovchi farzand bo'ladi. Niyatim. Xo'p. Bizga o'xshaganlarga haqiqiy farzand bo'lsin. Shunda uy-joy ehtirosi, boylik ehtirosi, tuyg'ulari hammasi chippakka chiqadi. U yonimda turadi, yordam beradi hammaga. O'sha yaratgan farzandingizda mehr bo'ladimi sizga xizmat qilsa? Bo'ladi, chunki men yaratyapman. Mening mehrim o'tadi unga. Axir u temir, temirdan bo'lgan. Temirga o'tadi, nega deng? Uning otasi menman. Mana yaponlar qurishibdi. Tuyg'usi ishlamayotgan ekan. Mana shu tuyg'usini o'ylab tuyg'uni o'zimcha dard bilan o'tkazmoqchiman. Bu xato emasmi? Siz katta ulkan bir haligi gunohni bo'yningizga olyapsiz. Nega sun'iy haligi bir farzand yaratmoqchi bo'lyapsiz? Ota-onasiz. Bu gunoh bo'ladi-ku, Oybek aka. Meni farzandlarim bor.
Menga robotning keragi yo'q. Eshityapsizmi, Oybek aka? Nega bunday? Tobutimni meni farzandlarim ko'taradi. Bu fikringizdan qayting, Oybek aka. Bu xudoga xush kelmaydi bu narsa. İnsonni inson ko'tarish kerak, Oybek aka. Robot emas. Qayerdan paydo bo'ldi bu fikr sizda? Yo aqldan ozdingizmi? Men farzandsizman. O'z vaqtida fan bilan shug'ullanay, dissertatsiya yoqlay dedim, olim bo'lay dedim. Keyin esa kech Oybek aka. Xotinim saratonda. Men bu yerga keldim. Lekin sizni farzandingiz bor-ku. Siz bu kulbaga nega keldingiz? Farzandingiz qanday qilib sizni bu kulbaga tashlab ketdi? Afsuski, siz haqsiz. Lekin men o'sha robotingizni mehribon bo'lishga ko'zim yetmayapti, Oybek aka. Baribir u temirda, u inson emas-ku, joni yo'q. Qanday qilib u sizni sevadi? Axir insonlar mehr bermayapti, qarang. Farzandlarda mehr yo'q, qarang. O'z otasiga qo'l ko'tarsa, ya, qanday qilib temirda mehr bo'ladi? Qayoqdan ham sizni ota deb biladi? Nega? Qanday qilib o'z otasiga qo'l ko'tarishi mumkin? Axir u meni farzandim bo'ladi-ku. Ko'rasiz hali. Vaqt ko'rsatar nima bo'lishini. O'sha farzandingizga insof bersin. Mayli. Ba'zan bo'lsa ham omonlashib tursak. Endi menga ruxsat bering. Men borib xonamni ko'ray. Xo'p, tinchlik bo'lsin. Ha, mayli, xafa bo'lmang. Xo'p. Kelib turing. Yaxshi o'tiring. Ye. Bu. Kimning ishi? Ya tavba. Nahotki Ranoxon bo'lsa. Ayol qo'li tekkan joy albatta fayzli bo'ladi. Go'yo taqri cho'lda bog' barpo bo'lganday. Uning g'amgin, ammo mehrga to'la ko'zlari yuragimga quvvat bag'ishladi. Ko'nglimdagi bo'shliqni to'ldirdi. Bir zum bo'lsa-da g'amdan forig' qildi. Inson insonga g'animat deganlarini endi tushunib yetyapman. Mendek keksayib qolgan odamga shunday e'tibor va mehrdan bo'lak nima kerak? Kelinglar, yordam beringlar. Voy, ketib qolyapti Dilbar. Kela qolinglar, ey, yordamga. Voy, qayoqqa ketyapsiz? To'xtang, ey, Dilbar. Shoshmang. To'xtang, to'xtang axir. Ey, to'xtang deyapman sizga. Qayoqqa ketyapsiz axir? Ey, ushlanglar, ushlanglar. Assalomu alaykum, amaki. Yo'q, yo'q, kirmaysan. Kirgizoring, amaki. Kirmaysan dedimmi, kirmaysan. Karantin. Buni ko'rgani keldim. Ey, buing yo'q deyapman senga. Buing yo'q. Shu yerdalar. Ichkariga kiring, Dilbarxon. Qayoqqa ketyapsiz? Qayoqqa boryapsiz? Ular mehribon. Mehribon edi. Dilbarxon, shuning boshqa uy yo'q. Mana uy, mana kulba, mana shu biz uchun hayot va mamot. Mehmonlarimiz sog'indi. Mana shu yer bizni oilamiz, tushuning. Bu yer endi batamon bizni oilamiz, tushuning. Voy, bo'linglar, bo'linglar. Tepaga chiqinglar. Mehmonlar kelishibdi, kimdir olib ketishmoqchi. Yurcha xonim, yur ko'ringlik, kim olib ketyapti-na? Tez-tez bo'ling. Kelinglar. Qani yura qol. Ular ham tayyordir. Kelishdi. Va ajab. Yo tavba. Mana shu insonlar o'z oila va farzandlari mehridan uzoqda mehrga zor insonlarmi? O'z otasini shunday ahvolga solib qo'ygan oilalar yoki farzandlar qanday vijdon bilan yashayapti? Bu yerda dodalar ko'p ekan. Qaysi birini doda qilsam, hammasi farishtali odamlar. Shunday farishtali odamlarni bolalar tashab ketganmi? Qaysi birlarini doda qilsam ekan?
Ya ana o kişinin muylağı var eken. Hamması barıştalı adamlar eken. Kaysa birini alıp gitsem. Kumlu çökmeydim buralarda. Bar biram ben de adap gidemem. Dede, taptım. Dede canım. Menge dede bu vereyim. Bari. Dede canım, gittik. Dede can, siz ne yap gitemem dede can. Gittik dede can. Dede. Bari, bari vereyim. Dede, bana beni dede canım. Taptım dedem mi? Şimdi beni dede canım. Bana şu kişini yap gitemez. As-salamu aleyküm amake. Ve aleyküm as-salam. Sağ salamat mısınız? Rahmet. Biz ki ata bo'ling. Oğlum o'z babasını topdi. Razı mısınız? Razı ben bo'lam. Biz ki ata bo'lasiz ha? Rahmat sizga. Rahmat ota. O'g'lim. Rahmat dadajonim. Birodarlar bilan xayrlashsam bo'ladimi? Birodarlar, yaxshi yomon gapirgan bo'lsam rozi bo'lasizlar. Ozmi ko'pmi? Birga yashadik. Aka-uka bo'ldik. Rozi bo'linglar. Rahmat. Albatta kelib turaman. Albatta boringlar. Sizlar bizlarni kechiringlar. Sog' bo'linglar. Kechiringlar bizni. Boringlar mehmonga. Albatta hammanglar boringlar. Hammangizni uyimizda kutamiz. Xo'pmi? Faqat omon bo'linglar. Xayr. O'zimni ko'rgilay, mehribon bo'linglar. Siz xafa bo'lmang. Hali rahmat bo'lam. Hammasi. Kelib turgan yaxshi bo'ladi, onajon. Kelib tur. Kelamiz. Birindan baraka top ket. Senda o'g'illar ko'payadi. Albatta kelamiz. Hayır. Sizlarni ko'rgani kelamiz. Tez-tez kelamiz. Hayır ona. Hayır. Men ham ketaman. Ninam ketaman. Bolalarimni oldiga ketaman. Ketaman. Hali ketaman. Olib ketishadi meni. Bolalarimni olib ketishadi. Meni yaxshi ko'rishadi. Dadajon, tortun men, kiraver. Endi meni dada. Oy bolalar. A dodaylarni kutmaysizlarmi? Vaalaykum assalom bolajonlarim. Asallarim, aylanay sizlardan. Ularni ko'rdim. Sog'inib ketdim-ku. Bizim yan dadamız var. Kana. Kana kelinler. Dedeciğim. O nasıl? Odam hamma narsaga to'yishi mumkin, faqat bir narsaga. Mehrga to'ymaydi. Bir og'iz shirin so'z. Bir chimdan mehr kimni o'ldiribdi. Biz esa umr bo'yi mehrga zor bo'ldik. Ota-ona mehriga. Bular esa farzand mehriga zorlar. Xudoga shukr. Otajonim biz ota duosiga zormiz. Bizga duo bering. Keling. Ilohim, xo'sha qarib, baxtli bo'linglar. Kiring, dadajon, kiring. Qani, kiring, dadajon, kiring.
Dada kireyim. Kireyim. Uyalmayın dada. Kana yürüyler. Bolemem. İçkere gel. Kadami biz kireyim. Rahmet kızım. O da razı, o da razı. Kireyler. Kızmat ikisi de bulamaz. Rahmet kızım. Nege ketendi? Nege? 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 Sen kanı kiyinip çıkayım. Hop. Birin özüm kiyemem. Hop, bolad bolam. Ana şunday. İpene boylayamam onu. Hazır. Vay, nege sen dadıcanımge buyruk veriyorsan. Hazır. Boylayın mahkemre. Hazır, bolacanım. Bunusu ne yap? Hop. Senden sorayım ben, nege dadıcanımge doktor yapsan. Kayardan bilesen Hüseyin'e dadan ligine. Ular mene dadam. Hüseyin'in dadaymaz. Koşunlar aittı. Kız bala yokşa bronu yapını yapırıp yürüsen mi? Koşunlar aittı. Hüseyin'e begonem. Balalar. Ben seni kursatıp koyamam begonemi. Hey, uruşmaylar. Uruşmaylar, bala canlarım. Şaşma, meyye kara. Baytep ki keç kolasan. Şaşma. Şimdi kereyemez o dağmı. Şaşma sen ki balam. Toktan kim aldı ya? Onam aldı, kırıp çıksan buladı mı? Yok, mümkün emez. Uzun mu onam aldı, kırıp çıksan buladı mı? Yok, mümkün emez de yapman ku. Uzun ayı değil de bir kere ben onam aldı yapamaydı. Bir kaysım onaydı. Anam bilmiyemem. Assalomu alaykum. Kechirasiz, kadrlar bo'limi qayerda? To'g'ri yurganingizda yo'lakning oxiridagi ikkinchi eshik. Rahmat. Arzmaydi. Oyi. Hamma sharoit bor bo'lsa, nimaga nolaganiz nolaga? O'zi ham bizanami qitqiyapsiz-ku? Nima yetishmaydi? Qo'limdan kelgancha. Tushunmadingmi? Shu paytgacha tushunmadingmi? Tushuntiring. Man tushuntiraymi? Ha, to'g'ri aytasan. O'zi juda yinchi bo'lib qolgansiz hozir. To'rtta bola boqdim. Otasi sizlarni katta qildim. Mayli, qizlarim eriga tobe. Sen-chi, yolg'iz o'g'lim. U endi shundagina bir burchakka sig'masmidim. Odam bashara qildim. Ha, yana nima yetmasin menga? Hamma narsam bor. Xo'p, tushundim uni. Xo'p, siz xursand bo'lishingiz uchun eting, nima olib kelibsiz? Ha, bo'pti, mayli. Nima yetishmayapti sizga o'zi? Bitta konditsioner o'rnatib ber. Nima qilasiz konditsionerni? Yo'q. Men o'zimni o'ylayotganim yo'q. Men seni o'ylayapman. Bir kun kelib, bolang mana bu yerga tashlab ketganida issiqdan qiynalib qolmagin deyman-da, bolam. Hazır, hazır. Mene mene kit yapman. İyi. Vay. Var mısızlar? Kililer, kililer. Selamünaleyküm, selametlisiz. Vay. Kililer. Selamet ver vardın. İyi. To'g'ri topib keldimmi? Shumikan o'zi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men televizorga kelgandim. Ko'rsatuv tayyorlayotgandim. Nimadan? Ha. Tinchlikmi? Mahallalardagi ibratli oilalar haqida ko'rsatuv tayyorlayotgandim. Ibratli oilami? Ha. Mahalladagilar yuborishdi. Ha, ular yuborishdi. To'ppa to'g'ri keldingizda.
onası televizyondan kelishdi. Ayting kiraverishdi. Ibratli oila haqida ko'rsatuv tayyorlashayotgan ekan. Qani, kiring singlim, kiravering. Keling. Kiryapman. Eng ibratli oila mana biznikida, ha, onasi. Keling. Qani marhamat, o'tiring. Ha, yaxshi. Endi seni mahalladan yuborishdi-da. Ha. Eng ibratli, baxtli oilalardan biz. Ha, ko'rinib turibdi. Hashamatli uyda yashar ekansiz. Endi sinim. Zo'r. Bilasizmi? Shu xotinim chet elga borib, mol-pol olib kelib turadi. Endi shuni evaziga sekin quryapman-da. Hmm, xotin? Labay dadasi. Xush kelibsiz. Mana shu xotinim. Marhamat. Xushvaqt bo'ling. Chet elga borib turadi. Choy iching. Rahmat sizga. Borish kiyimlar kerak bo'lsa aytavering. Rahmat. Savdo evaziga qurdim. Mahsulotlar olib kelib turadi. Shuning uchun ham biz baxtlimiz, to'g'rimi? Ha. Aytdim-u mana. Televizyondan kelishibdi. Ibratli oila mahalladan yuborishibdi. Ha. Endichi, savollaringizni menga tashab ketsangiz. Men ozgina bilib olsam, maylimi? Tag'in kamerani oldida tutilib qolmay deyman-da. Birinchi savolim, siz baxtlimisiz? Albatta. Mana oilam, hamma narsam yetarli. Uy joy, mashina, albatta baxtliman. Bundan ortiq baxt bo'ladimi? Shunaqa keng hovlida yashayapsiz. Otangizni esa u yoqqa, qariyalar uyiga olib borib, xor qilyapsiz. Qaysi vijdon bilan siz baxtliman deyapsiz? Qanday qilib kechasi uxlaysiz? Meni kechirasiz-u. Uyinglarda bitta bo'sh burchak bormi? Otangizni olib kelib, mana bu uyda boqiyapman deb yursangiz. Ko'zlari tirikligida ularning duolarini olsangiz yaxshi emasmikan? Bolalaringiz sizdan nimani o'rganadi? Ayting. Keksalarni hurmat qilishning o'rniga, ota-onani boqishning o'rniga mana bu odobsizlikni dadasi sizlardan o'rganadimi? Bo'ldi qara. Axir farzandlaringiz bor-ku. Chiqarib yuboring. Nima qil dedim? Nima istaysan mendan? Bu masa men o'zimga javob bera olmayman. Chiqdan. Chilonzor ko'cha 17-chi uy ekan bu. Ha, shunday. Shu yerda turasizmi? Ha. Ichkarida yana qariyalar uyidan chollar kelgan ekan. Ha, kelishdi. Uyda hozir uxlashyapti. Nimaga ular 2 soatga deb? Katta xolasini uyimi bu? Yotib olishdimi? Ha, endi mehmonga kelishganda bir-bir qilib gaplashaylik degandik. Tushundingizmi? Chollar yo'q, qochib ketgandim. Hech qayoqqa qochmagan. Mana marhamat kirib ko'ring. Hammasi uxlab yotibdi. Qanday uxlaydi? Qorni ko'rmayapsizmi? Uyoqda odamlar kutib o'tiribdi. Bechora direktor yig'layapti. Biror narsa bo'ldimi deb bulani. Yo, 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 yo. Bu yerga kiring, ichkariga kiring. Keling. Bu yerga kiring. Keling. Yotishibdimi? Ha. O'zingiz ularni bir ko'ring. Uyoqda shuncha odam xavotir ozota. Qani bilib o'zi? Chim-chim-chim-chim. Ovoz chiqarmang. Nima qilyapsizlar o'zi? Shoshmang, qarang bolam. Qarang, bularning hammasi shu yerda. Hammasi uy sharoitidan bahramand bo'lib, yarab gurunglashdi. Endi maza qilib uxlashyapti. Axir bular ham oila baxtini tuyishga haqliku bolam. Bularning ham bolalari bordir, ammo bechoralar o'zi qurgan uylariga o'zlari sig'may quvg'in bo'lgan. Hammasi shu yerda. Labay. Uxlashni qaray. Ha, haqiqatda achinasan kishi. Meni ham otam bor. Yaxshi. Xohlaysanmi, men o'zim uyg'otaman. Uyg'otayman? Aniqmi? Leytenant Muxtor. Bo'ldi, tushundim uka. Yashang ota, bular hammasi shu yerda yotibdi. Tinchlik. Ko'rib turibsiz. Osoyishtalik. Tinchlik. O'z bolangni o'zing asra. Albatta. Yodda bo'lsin. Barakalla. Men mashinada bularni kutib turaman. Bular bormasa ayollar ertaga bu yoqqa keladi. Yo, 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 yo. Ha, bularga o'rganib qolishgan. Bularni bag'ri, mehri bir-biriga tutashib. Menga qarang. Yolg'izlik. Meni eshiting. Leytenant Muxtorov. Leytenant Muxtorov. Dato, bizda tinchlik. Bo'ldi, tushundim. Ertaga ularni uyg'otib, mashinaga chiqaraman, xo'pmi? Shunday qiling, ota. Shoshirmaysiz, xo'pmi? Lekin zo'r yotishibdi. O'zingiz ham kirarsiz. Gap yo'q. Mabodo. Biz ham qishloqda shunaqa yotardik. Mayli, siz qoling. Men mashinada bo'laman.
Alo, alo. Assalomu alaykum, otajon. Yaxshimisan, o'g'lim? Tinchmisan? Sog'inuvdim-da, otajon, sog'inuvdim. Uyquni ham yerga tepdi-ya. Sog'indim dedi-ya. Ha, sog'ingan bo'lsang, kelib ko'rgin-da. Uxlolmayapsizmi? Mayli, bezovta bo'lmang. Bo'ldi. O'g'lim, o'g'lim deb orzu qilib yurgandan ko'ra o'g'lini yasab olib ketdi-da, ha? Toba, o'g'li bo'lyapti. Ha. Ha, ha. Muhtaram jamoa. Mening farzandim hozir. Men bayon qiladigan barcha fikrlarimni sizlarga namoyish qiladi. Qani, qani. Boshla, o'g'lim. Mehr berib bolalaringizni katta qildingizmi? Sizcha nega bu yerdasiz? Ayting. Bolalarim voz kechgan. Ularni sog'inganmisiz? Sog'indim. Sog'inaman. Ayting-chi, ularni qo'msaysizmi? Qo'msayman. Ularni bag'ringizga bosqingiz keladimi? Bosqim keladi. Nabirangizga qanday tilak aytgan bo'lardingiz? Baxtli bugundirdim. Otangga, onangga o'xshamagindirdim. Onaxon, farzandlaringizni oq yuvib, oq taradingiz. Otasizligini bildirmadingiz. Mushtibar, bag'ri keng, mehribon onasiz. Farzand uchun joningizdan kechasiz. Sizcha bolalarim baxtli bo'lsin deb halovatingizdan kechdingiz. O'qitay, odam qilay deb tunu kun mehnat qildingiz. Qani endi ular? Qashamatli saroylarining bir burchagini sizdan ayadilar. Bu kimning xatosi? Siz bolalaringizga mehringizni bermagansiz. Oy, senga gapiraman, bu yoqqa o'tma. Ular tosh bo'lib o'stilar. Siz ular uchun ona emas, ta'minotchi edingiz. Xolos qil. Gapirtirma, gapirma. Ey yaratgan bolang boshing yoqqas. Nega gapirmaydi? Gapirsin. Bu yerdaligingizning sababi shu. To'g'ri. Bola to'g'ri gapiryapti. Gapirsin. Yuragimizdagini ochib tashlasin. Zora boshqalar eshitsa. Gapir bolam, gapir. Lekin men yig'la olmayman. Yuragim toshga aylanib ketgan. Ko'zimdan qatra yosh chiqmaydi. Gapir bolam. Yuraklarini ezib tashadik-ku. Bularni ko'ngli shundoq ham yarimta. Otaga ularni so'roq qilyapsan, a? Afsus. Men haqiqatni gapirdim, ota. Senga mehr tuyg'usini singdira olmabman. Ota. Sen temirligingcha qolding. Sen afsus odam bo'lolmading. Ota. Men senga his tuyg'u beraman desam ham baribir. Sen odam bo'lolmading. Ota. Qaliyam bo'lsa, mehr oqibat qilish uchun vaqt bor. Yo'qsa, bir kun kelib tobutingizni ham robotlar ko'taradi. Yo'q. Bunday bo'lishi mumkin emas. Yo'q. Yo'q. Al, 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 yelaring, davrimda yelaring mazzini qillar. Yubileyga kelmading, o'rto? Ha. Otingni yubileyga. Kelsang bo'lardi. Endi kelishingiz kerak edi-da. Kelmoqchi edim. Oshnam so'radimi?
Ya kemakçıydım. Bukhara, Samarkandlıdan mehmanlıydım. Ton, koy kıp kemakçıydım, doğrusu. Tonam kereymezdi orta, koyam kereymezdi. Ya yendi kuruk gibi miydi yu? Acaba o megende oteyin opkesen bolardı. Telefon izgeyim cevap vermediyiz. Ana endi siz uchun akam o'zlari qilib beryaptilar. Siz uchun. Ha. Qani ol, ovqatdan ol. Rahmat, rahmat. Qani quyinglar endi. Quy, quy 5 ta 5 ta. O'zi otang qayerdalar sani? Kelmadilar oshga? Otam, otammi? Nega olib kelmading? Nimaga olib kelmading? Qumsonda. Kelsang bo'lardi. Chiroyli suvlarda bo'yida, dachada mazzalarini qilib o'tiribdilar. Endi bu yoqqa olinglar, olinglar. Olyapsizlar, olinglar. Qani, oling. Olinglar, ey o'rtog'im. Qani, dasturxonga qaranglar. Dasturxonga qaranglar. Aka? Ha. Qarang, g'ayratgan dadalar-ku. Qarang, ko'z oynaklarini olsalar aniqroq bo'lardi. Qarang, hammasi yaxshi. Do'stlarim, otalar-ku. Ha, qaranglar, qaranglar. Ha, ham taniymiz dadasiz-ku. Mana aka ko'rdingizmi? Qarang. Nimalar deyaverasizlar? Mana aka ko'rdingizmi? Qaniyiz-ku. Ham bo'ladi, g'alati bo'lasizlar. Qara. Ota? Otang-ku axir. Ha, qorat qildingiz. Ko'ryapsanmi? Kechirdim. Dadang-ku, qara meni. Kel tagiga dedim, kechirdim. Bu yoqqa kelib olib, kirinishini qarang buni. Hech zamonda dadasini urgan odamni ko'rganmisiz? Roziman baribir. Bu qanaqasi? Endi bolalaridan qaytdi. Qo'rqmang, shunchalik ham bo'ladimi odam degan? Qaytib turibdi. Bechora otani nima qo'ydingiz? Otasini xo'rlagan odam bilan o'tiribmizmi? Ey! Ey, baqirmasdan televizorga qarang. Ketdik, bo'lmasa men turaman. Ey, bola. Ey, ket. Men sen bilan bir stolda o'tirishdan hazar qilaman. Tur, do'sh. Tushundingmi? Men otamni otangni ham shunday joyga olib qo'yasan. Men otamni dachaga qo'yganman. Yuring aka. Meni noto'g'ri tushunmanglar, ey yigitlar. Yo, menga qara. Sendagi farzandni boridan yo'g'i yaxshi, xo'pmi? Ya Sufi. Senda qadostan, xudoni o'zi asrasin. Bu kulbada mana bu otaxonga hamma sharoit mavjud edi. Lekin nimagadir otaxon derazadan boqaverardi. Bilmadim nima uchun. Nimaga? Unga nima kerak edi? Ha. Bu insonga bir narsa. Bu ham bo'lsa mehr. Farzand mehri. Saidaxon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Samad aka o'tdimi? O'tdilar. Alloh rahmat etsin. Qachon ko'masizlar endi? Qarindosh urug'lar kelsa, shunga qarab ish tutamiz. Qarindoshlari? Kelmasa, o'zimiz ko'mamiz. Uning qarindoshlari yo'q. Bilaman. Menga urf odatlarimizga ko'ra ko'ming deb vasiyat qilgan. Mayli. Hammasiga o'zim bosh qosh bo'laman. Men odamlarga xabar bersam. Xo'p. Agar ulgursak shomga chiqaramiz. Ruxsat bera qoling. Iltimos. Yo'dimang, o'g'lim menga yordam beradi. Mayli. Rahmat. Qalbi nozik odam ekan, bu yerni qabul qildi. To'g'ri aytasiz. Kelganiga ko'p ham bo'lmagan. Ey yuragi alam va iztiroblardan vayron inson. Ey bu go'zal dunyoni zavqu sururini totmagan nodon inson. Aytchi menga, bu dunyoda ona mehridan ham azizroq, ulug'roq biron narsa bormi? Aytchi menga, bu dunyoda otaning o'z farzandiga muhabbatidan qudratliroq biror kuch bormi? Bu dunyoni kezib-kezib onangdan ham azizroq biror kishini topa olasanmi?
bu yorug' olamni aylanib-aylanib otangdan ham senga ko'proq yaxshilik qilgan, otangdan ham ko'proq senga muruvvat ko'rsatgan, ardoqlagan, seni ko'kka ko'targan, senga yorug' olamni baxshida qilgan, senga jonu jahonini ayamagan, sening yo'lingda bor budini nisor qilgan yana biror odam bormi? Senga otangdan ham yaqinroq yana biror odam bormi? Nega mehri daryo onangdan yuz o'girding? Nega sen uchun adoyi tamom bo'lgan otangdan yuz o'girding? Nega ularning qip-qizil qon yuraklariga oyoq qo'yding? Nega ularni yo'llaringga intizor qilib tashlab ketding? Borar yo'llaring qayoq bo'ldi? Jannat onalar oyog'i ostida deydilar. Mushtibar onangni tashlab jahannamga yo'l oldingmi ey o'g'lon? Ota rozi, Xudo rozi deydilar. Otangni norozi qilib, Xudoning g'azabi sari yo'l oldingmi ey o'g'lon? Bu yo'lingdan qayt. Bu yo'lingdan qayt. Bu yo'lingdan qayt. Mana bu yerda meni o'limligim bor. Kechagidan keyin hammamiz g'animat bo'lib qolyapmiz. Siz qarab oling. Mana bu yerda oqlovlarim bor. Hammasi. Mana bu yerga tanqidchilari bormi? Hammasini o'zingiz yaxshi bilasizlar-ku, aylanasizlar-da. Umid qilganlarimdan umidimni uzdim endi. Sizlarga vasiyat qilaman. Shu yerda hammasi. Gorkoga beradigan ham, yuvoqchiga beradigan ham badastir qilib qo'yganman. Onamni oldiga ko'masizlar, bilinglar. O'zim mahal xonamga esingizda bo'lsin. Siz haligi gaplarimni tushunib oldingizmi? Voy, voy xudo. Hali yuzga kirasiz. Yoping sandig'ingizda. Voy qilamiz, voy yo'sin. Bir tola o'ldirib qo'yasiz. Bu tun hayot oldida. Men o'lsam qoshimga boshimni qo'ying. Chapay! Chapay! Voy, mana barkida kinajingizda. Voy, tovonda mana barkida kinajingizda. Mana yuzingizni o'pmanda. Mana barkida kinajingizda. Mayli, kechki qolmagin, maktabingga borgin. Buvang seni olib borib qo'yadilar. Opajon. Yo'ldan yaxshilab ehtiyot bo'lib o'tgin qo'llarni. Opajon. Ushlab olgin, xo'pmi? Xo'p. Sochingni boshqa tomonga. Dodam olib borib qo'yadilarmi? Dada! To'xtang, dada! Ay, ay. To'xtang. Qarang, dodam ketdi. Qayoqqa ketyapsiz, dada? Dada. Nima bunday qilyapsiz? Sizga nima yoqmadi? Kimdir xafa qildimi? Ayting, kim xafa qildi? Hech kim xafa qilgani yo'q. Men ota mehriga zor bo'lib katta bo'lganman, dada. Unday qilmang. Yuring uyga, dada. Bolalarim sizni buva deyapti. Bizni bunday baxtdan mahrum qilmang. Iltimos qilaman, o'tinaman. Tur bolam. Yuring uyga. Tur, unday qilma. Ketmang uyimdan. Men sizlarga ota bo'la olmadim. Sizlarga ketmoqchiman. Bizni tashlab ketmang. Endi biz ketamiz. Siz bilan jarohat. Faqat unday qilma. Yuring, dada. Sen qilgan yaxshiliklarni o'z o'g'limdan ko'rmaganman. Lekin bir umrga biz sog' qoling, dada.
birinci kabatta, 11. xonada. Hey, Ranaxon, Ranaxon. Rahno, bu nima qilganing? Axir men 20 yoshli yigit emasman-ku. Infarkt bo'lishimga sal qoldi. Bilasan, yuragim xasta. Jonim. Keldingizmi? Nima bo'ldi? Sizni zo'riqdim. Men boshqa tashlab ketmaysizmi? Hech qachon. Endi birga bo'lamiz. Hay hay! Ulan can, ulan! Ulan kızım, yar yar! Biz uzakız, trol gene! Biz bakli bulamız! Canavna kıza, yar yar! Hay hay! Ulan can, ulan! Canan, hay Saydahan, yine bir dahana boşadı. Çünkü yakında Melike'ni alıp geçişedi. Toy boladı, toy. Rano'nu deyin, Rano. Aham. Barnalar içire, barnalar ana. Gülmesen gül yağmasan, gülmesen gül yağmasan, aşıkta dildar mısan, hem güllerden ara orana, hem güllerden ara orana. Rana Nene gitler sayda Rana Bir külüp gel avlet Kalbimni olov etti Rana Humor ko'zlar shaqla Rana Humor ko'zlar shaqla Rana Rana Boshladik bal boshladik baxtli bo'lsin Salam salam yar yar. Bahtli bo'linglar. Salam yar yar. Qabul ay ayran. Qo'sha qarisi. Qo'sha qarisi. Qabul ay ayran. Baqi bo'lsin ilohim. Salam yar yar. Kelin salam salam yar yar. Qabul ay ayran. Ya bahtli bo'linglar. Bu dünyanın yarmı baxt, yarmı qayğı. Bu dünyanın yarmı dard, yarmı kulgu. Bu dünyanın yarmı oç, yarmı alam. Bu dünyanın yarmı toy, yarmı matam. İki yarta bir butun bol olmadık azizim. İşkimizge umurlar tıl olmadık azizim. Tilimge bir söz geldi, şu asnada azizim. Uçuruşamız ikimiz, o dünyada, azizim. Üyden boğuldum o, çıktım eşikge. Yer üstü geçişgen, akşamki duman. Koyu yüzlerimge bakkandı dikge. Yaşlarda bir yıldız, hudda sen siman. Hudda sen de uzak, ve sen de yorkun.
avcı çıkkandı sonadı uham. Fakat yine bir yupanç, sevgimnin osmanı da uçmastan yonasan, ey güzel hamdam. Ey dostum, yer şarı cüdayam katta. Bana şunday bir payan yer şarı da, iki karış gene yer nasip etsin. Mana, bora degen joyimiz, manzilimiz şu. Bor yo'g'i yetti quloch matoyu, ikki quloch yer. Nimani olib ketmoqchi bo'lasizlar? Axir birgina choynakni qopqog'ini ham olib keta olmaysan-ku. Mana shuning uchun tirikligida otang, onangni qadriga yetib şularının mihrini olmaysan mı? Ey dostum, ey dostum, davlatin imkanin bolsa, tulparin çöperge meydanin bolsa, manzilin tuzlegen karvanin bolsa, en avval otangni qadrini bilgin, en avval onangga yaxshilik qilgin. Zeb-zinat ustunmas ota onangdan, mol davlat ustunmas ota onangdan, hashamat ustunmas ota onangdan, maishat ustunmas ota onangdan. Allah otangni qadrini bilgin. Ey Allah onangga yaxshilik qilgin. Hayır. Tortilmasin, oturmurin. Babacan. Ne be? Xursandmisiz? Albatta, oğlum. Bir kilo qand. Usun pul. Bitta mulla menda. Min qadaq tutib turgandir barlar, yiqilsang bir kunda tashlab ketarlar. Odam bo'lib ortga solgin bir nazar, eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Oppoq sochlarida sabr beshigi, ajillar qatori jabr beshigi, biz ochib kirmasak mehr eshigin, qarsillatib yopsak qadr eshigin, kulgir ochilmasdan qabr eshigin. Eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilab qilgin. Ey dostum, ey dostum, davlatin imkanin bo'lsa, tulparing chaparga maydoning bo'lsa, manziling ko'zlagan karvoning bo'lsa, eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Hayır, boş kayışını koy ey ahad kayyum.